yer yuzining turli xil burchaklaridan islom dunyosiga mashhur Madinadagi Islom universitetiga o'qishga qabul qilinganlik xabarini eshitgan har bir talabaning qalbi quvonchga to'ladi. Chunki bu maskan ilohiy nur taralgan, bilim izlagan qalblar orzusiga aylangan ziyo o'chog'idir. 1961-yilning oktyabr oylarida gazetalarda xabar tarqaldi. Madina shahrida Islom universiteti ochildi. Endilikda u butun dunyodan musulmon talabalarni qabul qiladi. Hindistondan 12 nafar, Janubiy Hindistondan esa 3 nafar o'quvchini qabul qilishini rejalashtirgandi. Men ham hujjatlarimni topshirdim va qabul qilindim. 2 oy o'tgach esa dekabr oyida Madina shahriga yetib keldim. Bu talabalar Islom universitetiga qabul bo'lib cheksiz quvonchga to'ldi. Chunki bu grant Saudiya Arabistoni hukumat tomonidan taqdim etilib, ularning bordi-keldi yo'l xarajatlaridan boshlab yashash va o'qish bilan bog'liq barcha sarf xarajatlarni qoplagan. Bu imkoniyat ularga xotirjam ta'lim olish bilan birga kelajakda o'z yurtlariga foydali inson bo'lish yo'lini ham ochgan edi. Men bu universitetga kelganimga 50 yil bo'ldi. O'sha paytda universitet faqat bir qavatli yotoqxonalar edi. Biz atigi 450 ta talaba edik. Hozir esa universitet ham, Madina shahri ham juda o'zgarib ketgan. Madina azaldan islom olamining ilm markazi bo'lib kelgan. Bu shaharda payg'ambarimiz Muhammad sallallohu alayhi va sallam yashagan, sahobalar ilm tarqatgan va ulkan islomiy ilmiy meros shakllangan. Bugungi kunda ham Madina o'z ilmiy an'analarini davom ettirib, musulmon olamining eng nufuzli o'quv maskanlaridan biri bo'lmish Madina Islom universiteti minglab talabalar uchun bilim maskaniga aylangan. Dunyoning turli burchaklaridan kelgan talabalar bu muqaddas shaharda ilm olib, o'z yurtlariga qaytib, islomni targ'ib qilish va jamiyatlariga foyda keltirish yo'lida xizmat qilishadi. Milodiy 1961-yilda Madina Islom universiteti Malik Saud podshohligi davrida tashkil etildi. وأرجو أن نفتتح الجامعة الإسلامية قريبا إن شاء الله. Umid qilamizki, universitet yanada kengayib, rivojlanib boraveradi. Madina Islom universitetining o'ziga xos taraflaridan biri turfa xil millatlardan tashkil topganidir. Alloh taolo Hujurat surasi 13-oyatida aytadi: Ey insonlar, dar haqiqat biz sizlarni bir erkak odam va bir ayol Havvodan yaratdik, hamda bir-birlaringiz bilan tanishinglar, do'st birodar bo'lishinglar uchun sizlarni turli-tuman xalqlar va qabila elatlar qilib qo'ydik. Albatta sizlarning Alloh nazdidagi eng hurmatli rog'ingiz taqvodor rog'ingizdir. Albatta Alloh bilguvchi va ogohdir. Bu oyat insonlarning bir-biridan faqat taqvo bilan fazilatli bo'lishi va hamda insonlar bir-biri bilan tanishishi, o'zaro bilim almashishi uchun turli xil millat qilinganligini aytadi. Islom universitetida ham aynan turli madaniyat vakillari bir joyga to'plangan. Bu nafaqat noyob tajriba, balki axloqiy va ilmiy jihatdan boy hayot tarzidir. Siz go'yoki o'zingizni butun dunyo aholisi bilan yashagandek his qilasiz. Hozirda universitetda 170 dan ortiq davlatlardan kelgan talabalar sifatli ta'lim olib, o'z vatanlariga qaytmoqdalar. Universitetda bir nechta yo'nalishlar mavjud bo'lib, ulardan Shariat fakulteti, Qur'oni Karim va islomiy ilmlar fakulteti, Da'vat va din asoslari fakulteti, Ilmiy fanlar fakulteti, Hadis va islomiy ilmlar fakulteti, Muhandislik fakulteti, Arab tili fakulteti, Kompyuter va axborot tizimlari fakulteti, Huquqshunoslik va islomiy ilmlar fakulteti va arab tilini bilmasdan kelganlar uchun arab tilini o'rgatish ma'hadini o'z ichiga oladi. Madina Islom universitetida Saudiyaning hozirgi kundagi yetuk ulamolari dars beradi. Bu bilan sifatli ta'lim berilib, islomiy ilmlar bo'yicha yetuk mutaxassislar tayyorlashga qaratilgan. Bugungi kungacha 170 dan ortiq mamlakatdan 58110 nafar talaba bu universitetni tamomlagan. Madina Islom universitetining ilmi dunyo bo'ylab yoyilib, har bir yurtga nur taratmoqda. Uning ovozi esa ilmu ma'rifat izlagan qalblarga yetib bormoqda. Siz ham ushbu universitetda o'qishni istasangiz, hujjatlaringizni topshirib beramiz. Batafsil ma'lumot uchun pastda qoldirilgan Telegram manziliga o'ting.